Qadr topmoq uchun o'lmoq kerakmi? Yo'qolmoq kerakmi topilmoq uchun? Ana u yerda yotgan o'sha yurakmi, uni tepkilaysiz odamlar nechun? Sog'inmoqlik uchun firoqmi lozim? Ko'rishmoqlik uchun zarurmi sabab? Inson degani bu baland lavozim. Bir qo'ng'iroq qiling, hol ahvol so'rab. Kira so'raydimi sizdan iltifot? Bitta shirin so'zning bahosi qancha? Axir qay muddatga berilar hayot? Tura olamizmi dunyo turguncha? Davlatmi qadrli, jonmi omonat? Gohi ot ulovda, gohi piyodamiz. Iymonga qilmasak bo'ldi xiyonat. Shu nafas so'ngida qay dunyodamiz? Qay dunyodamiz?